Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan bugun ajoyib videoda ko'rishib turganimdan xursandman. Do'stlar, sizlar bilan hozir Apple of Fortuna'ni botdan aniq prognozni olib, o'ynab yutib ko'ramiz, do'stlar. Albatta, videoga максимальный лайк, коммент qoldiringlar. Sizlardan bitta yordam shu. Va biz o'yinni boshlaymiz. Xo'p, stavkani bosamiz. Endi botga o'tamiz. Xo'p, o'yinni boshlash. Signal. Xo'p, bunda hozir 3-shar deyapti. 3-sharni belgilaymiz. Yana botga o'tamiz, signal olishni bosamiz. 5-shar deyapti. 5-shar. Xo'p. Oxirgisi, uchinchisini olib ko'ramiz. Mana, 1-shar deyapti, ko'rganlaringizdek. Xo'p. 1-shar. Va mana hozir biz 500 ming pulimizni 965 ming so'm qildik, do'stlar. Albatta, videoga like bosib, sizlarga bot kerak bo'lsa, botni manzilini kommentda plyus tugmani bosib qo'yinglar, botni manzilini tashlab o'taman, do'stlar. Hammaga rahmat, hammaga omad.